Marhamati cheksiz, o'zidan boshqaga meni xafa qildirib qo'ymaydigan Robbim, zaifligimni tan olgan holimda aytaman, meni ham solihlaring qatoriga qo'shgin. Meni kechir, meni kechir. Axir g'azabingdan rahmating o'zib ketgan-ku. Robbim, sendan o'zga kimga erkalik qilaman? Sen kechirmasang, kim kechiradi? Robbim, bandalaring ichida mahzun bo'ldim, yana chorasiz qoldim. Faqat sen mening najotkorimsan. Mening qalbimdan bu fitnalik bo'lgan dunyoyingni olgin. Menga ham solihlaringni lazzatidek huzurni ato etgin. Bu fitnalik paytda senga itoatda mustahkam bo'lmaganim uchun meni afv et.